Navbatdagi loy apparatimiz ham tayyor bo'ldi. Bu apparatimiz 20 talik qilib berildi. Buyurtmachi buyurtma asosida. Размер lari 24 ga 12, подъём i 9, полторашка размер dagi g'isht chiqariladi bu apparatga. Ichi qalin нержавейка mana jihozlangan. Краска qilishdan oldin moy tutamiz, чтобы mana osonroq keyin anaqa artib tashlasa bo'ladi. Краска ushlab qolmaydi. Bir vaqtni o'zida 20 ta g'isht chiqaradi. Нержавейка mana shunaqa нержавейка lar qo'yiladi bunga. Нержавейка ni qo'yishdan maqsad loyni ushlamaydi. Чем qora temir yoki краска langandan ko'ra osonroq buni ishlatish. Apparatimiz yengil, qulay. Mana bir qo'l bilan bemalol boshqarsa bo'ladi. Ikki kishi ertadan kechgacha bu apparat bilan 3000 tadan 3,5 mingtagacha g'isht qo'ysa bo'ladi bemalol. Kimda kim mana shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Bu apparatimiz Sirdaryo viloyatiga qilib berildi. Mana logotiplarimiz Metal Master Jasur, Telegram, Instagram, YouTube Metal Master Jasur deb yozsangizlar chiqadi. Nomerlarimiz 97 141 89 99. Mana katta kamera bolalar bilan jihozlangan, shu ishlatishga удобно taraflama. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati, Shahrisabz tumani.